Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ko'rib turganingiz yangi hayot uylari. Ushbu domlarda biz ish faoliyatimizni olib boramiz. Bittamiz santexnik, bittamiz сварщик. E keling, qisqasi o'zingiz tomosha qiling. E, aka, qachongacha turmayapmiz? E man bu Qobiljekiga ham chiqdim. Yarimta ham qilib chiqdim, xatam qilib chiqdim. Faqat shu turbani yaman. Faqat shu turbani yaman. Aka, portalga chiqish kerak. Portalga chiqish kerak, tamom. Kallamagandami? Portalga chiqmagan bitta san qoluvding o'zi. Nima deysan portalga chiqib? Xotin so'raysanmi o'zingga? Yer so'raysanmi o'zingga? Ye. Qurbon aka, Toza bir. Mirza! Kel yorillar! Kel yorillar! Bir tomon diyamasang, ikkinchi tomon aytdim bu Qobiljekiga. Suv orqasidan ko'rma! Suv orqasidan ko'rma! Ha, shundan ayt. Kulishni olib kelsang. Mana bu kumush tushadimi? Ha, bu Aysha uyiga tushadi bu. Gaz uy kulishni olib kelyapti. Ha! E, sanga hali ko'p narsalarni ko'rsatmaganman. Butun dunyoni ko'rsataman senga. Jonim, jonim. E, ana moshin zavodlarim bor. Chevrolet. Ana shulardan to'rtta beshtasini olib birovlarga pul qilaman. Olib sotdi. Aka, ha, nima qilay? Shunga telefon qil. Aka, ikkinchi yo'nalishga javob beramiz deyapti. Oyshanbasimizga javob beradi, bilmayman. Xavfsiz kimlar bilan gaplashyapsiz? Oldiga chiq. Oldi. Pul hamma joyda to'playapti, nachalnik yetib dedi. Butun dunyoni ko'rsataman, olib beraman senga. Aram sham sham o'ynaymiz, barmog'ing qiyirib tugasa u ish yer, ha? Joy qilaman senga, yo'q. Indoneziyalarda bolamizdan olamiz. Bo'ldi, bo'ldi jonim, menga ishonaver. Tamom. Zerikmasang bo'ldi, man seni judayam sog'inganman. Daryo toshqin suvlar to'lsin. O'tolmayman yor. Salom aka!